Assalomu alaykum hammaga, jigarlar, tinchmisizlar? Sizlar bilan YouTube Ali. Jigarlar, короче, bundan oldingi videomni ko'rsanglar, videoda aytganman, короче, bundan buyog'iga o'yinlarimda har bittasida ovozsiz bo'ladi. Sababi akkauntim ban olgan, ekran yozuvlarimda bez ovoz bo'ladi doimiy. Endi shunaqa bo'lib qoldi, jigarlar. Shuning uchun sizlardan iltimos, поддержка ni bosib, maksimal menga поддержка qilib, obuna tugmasini bosib qo'yinglar, jigarlar. Bu videoni YouTube'ga qo'yaman, jigarlar. YouTube akkauntimda, Instagramga qo'ymayman, jigarlar. Chunki Instagramda aktivim yo'q, YouTube akkauntimda aktivim bor. Jigarlar, sizlardan shu bitta narsani iltimos qilaman. YouTube akkauntimga o'tib qo'yinglar, jigarlar. Obunani bosib qo'yinglar, tekin narsani qizg'onmanglar, muhimi. Просто menga bir поддержка qilib, jigarlar, o'zbekmiz-u, o'zbek o'zbekka поддержка qilsin, jigarlar. Men ham nasib bo'lsa mana shu PUBG'ni orqasidan natijaga erishaman. Onasini emsin. Harakatda bo'laman, jigarlar, doim harakatdaman. Sizlar obunani bosib qo'yinglar, hammanglarga rahmat.